uzr aka, ko'rmay qolman. Ayo, mayli, mayli, faqat sal chetroq yurmam sizda, atak mayli hech qiziqmaydi. Politsiya tushirib gaplashing. Assalomu alaykum. Tinchlikmi aka? Charchayapsiz, mana shu bola og'aynim bo'ladi-da. Nima bo'pti o'zi bu yerda? Buni eshitib, sizni eshitmoqchiman endi. Bular voqeani yaxshilab eshiting. Ketayotuvdi, turtilib ketdi-da, keyin shundan janjal boshlandi. A, bo'ldim, shuni o'zimi so'kilmadimi? Shumi? A, bo'ldi, toycha uni o'zingni ehtiyot qilgin, tinchlik bilan qala bo'lgan bo'lsa yaxshi-ku. Qo'lingiz chirib gaplashing. Voy, ey bile. Siz bolalar, bolalar kelinglar. Sinochaman, sinochaman. Kim o'rnidan so'kdi shuni? Onasi to, yo'q, pichog'ingni bering. Ber, ber. Stop, stop. Qitkin bu yerda qitkin onasidan so'kkan, yo. Biz voqea qanaqa bo'ldi? Ketayotuvdi, turtilib ketdi-da, keyin voqea shundan boshlanib ketdi. Bo'ldimi? Ha. Va meni bunaqa arzimagan temalarga chaqirmagin, uka jonim. Nima qolsanlar? Erkak kishini boshda hamma narsa bo'lib turadi, uka jonim. Sog' bo'lgin. Qo'lingiz chirib gaplashing. Xo'p, jabrlanuvchi Mo'minov Azimjon, qanday bu holatga tushdingiz? Xullas, bitta bola bilan kursiga ketib o'tirdim, turtilib ketib qoldim. Keyin shunda shu ahvolga kelib qoldim. Voy, arzimagan narsaga shunchami? Qo'lingiz chirib gaplashing.